Gap boshlandi mana, o'rtoqlar. Doniyorbek ham masjidga kirib chiqamiz endi, shomga yaqinlashib qoldi. Hoji bola, charchadi. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. Do'stlar, mana keldik somonlarga mana. Asosiy osh. Qandan chollaydiyu. Chollar bormanda. Tariganlar. Qora aka, sizni ko'rib qoladi haligi bitta yozgan odam. Подписка bosib qo'yinglar, layk kuzatib qo'yinglar. Bilamiz, sog'lom turmush tarziga amal qilmayotganimizni. Bilamiz. Bilamiz. Baribir shu 90 100 ga boramiz. Hozir. Zerikma kelsak kerak. Osh ham keldi. Darrov tez ekan ha ular ha. Endi mana. To'g'ri, Quda tog'a. Quda tog'a, to'ylarni boshlayapsizmi? Xudo xohlasa. Oshnamiz mana to'ylarni boshlayapti. Xudo xohlasa birinchisi, ha? G'olibjon bor, o'g'illardan birinchisi ekan. Xudo xohlasa. Qora aka, mana ey, siz duo qilishingizni olyapman mana. Boshlang. Hamma azroq ekan bor, sog'lom ekan bor. Ulardi menga. Sizlar duo qilaversin, biz ham keyin. Uyga kelganda duo ham qilgisi kelmayapti. Qora akam qiladi hozir. Mana ey qora aka. Bolalar ishonasa qilgan ikki seriyali duo ham Indan bo'lmasa endi kulib o'tiravermaydi. Og'a el ko'radi. Ashingiz borda. Mashhur aylanib yurmang Instagramlarda. Men yomon shahar bo'ladi. Hali bir duo bo'lmaydi. Nima deydi? O'zini kasal o'zini baraka keltirsin deydimi? Kasal o'zini baraka keltirsin dedi. Hozir tog'a to'g'ri qiling. Aytilmaganlardan ayting. Amin. Allohu akbar.